Diqqat, dollar borlar ogoh bo'lsin. O'zbekistonda bugun 25-may kuni dollar bunaqasi bo'lmagan, hamma ko'rsin. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Azizlar, sizlarga sifatli va hamyonbop narxlarda Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Narxlari 1 metr kvadrat uchun 400 ming so'mdan boshlanib 2 million 600 ming so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish mutlaqo bepul. Do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega. Ekraningizdagi ushbu raqam orqali bog'lanib, tezda to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Diqqat qiling, Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 25-may kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 8.20 so'mga pastlab 12704 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.81 so'mga ko'tarilib 141.66 tiyin bo'ldi.